xususiy oliygohlarga keng yo'l ochib berganmiz. Lekin ularda pedagogika yo'nalishi bo'yicha o'qiyotgan talabalarning 70%, 151 ming nafari maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim va filologiya bo'yicha tayyorlanyapti. Endi savol tug'iladi. Aniq va tabiiy fanlar bo'yicha pedagoglarni ko'paytirmasak, IT, yashil energetika mana rivojlanyapti O'zbekistonda. Sun'iy intellekt, yangi materiallar kabi dolzarb sohalarga minglab kadrlarni qayerdan olamiz va kim bizga tayinlab beradi? Bundan buyon xususiy oliygohlardagi pedagog yo'nalishlarda davlat institutlari bilan bir xil bo'ladi. Ulardagi pedagoglar va talabalarning bilimini tashqi diagnostikadan o'tkaziladi. Shu orqali nodavlat oliygohlardagi pedagog tayyorlash sifati nazoratga olinadi. Abdurahmonov Umarov bu tizimni yangi o'quv yilidan ishga tushirish bo'yicha qaror tayinlasin. Farzandlarimizni xorijiy oliygohlarga o'qishga yuborish bo'yicha tizim qilganmiz. Lekin chetda o'qiyotgan yoshlarimizni atigi 1% top 100 talik oliygohlarga kirgan. Vaholanki top 10 talik bilan top 200 talikdagi ta'lim narxi bir-biridan atigi 10-20% farq qiladi. Yoshlarimiz juda iqtidorli, ularni tizimli yo'naltirib, oliygoh tanlashga ko'maklashib, maqsadli tayyorlashni yo'lga qo'ysak bo'ldi. Yuqoridagi ko'rsatkichlarimizni 10%, 15% qilsak bo'ladi. Bugun prezident iqtidorli farzandlari milliy dasturini boshlash va Garvardchilar maktabini ochish bo'yicha katta farmonni imzoladim. Bu muassasa Al-Biruniy nomidagi xalqaro maktab sifatida tashkil etiladi. Bu yil o'zida 8-sinf bitiruvchilaridan 60 nafarini saralab olib, xalqaro maktabda 3 ta yo'nalishda o'qitiladi hamda top 10 talik oliygohlarga maqsadli tayyorlaymiz. Bundan tashqari, prezident va ixtisoslashgan maktablardan 200 nafar maslahatchi umumta'lim maktablariga biriktiriladi. Milliy dastur asosida maslahatchilar maktablardan har yili eng salohiyatli 3000 o'quvchini seleksiya qilib, AQShning Garvard, Yale, Kolumbiya, Cornell kabi oliygohlarga tayyorlaydi.